dasturlashni tez va oson o'rganish mumkin. To'g'risini aytaman, bunday yo'lini bilmayman. Bitta biladigan yo'lim bu shu sohani qaysi sohada bo'lsa ham jiddiy jahd bilan o'rganishlik. Hop, ilmga agar boringizni bermasangiz, ilm sizga oz bir qismini ham bermaydi. Hop, siz ilmga boringizni bersangiz, u ma'lum bir qismini beradi. Shunday ekan, hop, Android dasturlashda ham bu sohaga qiziqib, boringizni berib, hop, yashashingiz, turishingiz va uyg'onishingiz va uxlashingiz ham shu dasturlash bilan bo'lsagina, buni tezroq va osonroq o'rganishingiz mumkin. Hop, aks holda eng oson yo'lini qidirib, hop, unday qilaman, bunday qilaman deyish bilan, hop, dasturlashni o'rganolmaymiz. Bizning odamlar ham qiziqda, ya'ni 4 yillab universitetda bir qog'oz uchun o'qishga vaqtini ayamaydi, lekin bir yil yoki yarim yil dasturlashga ketadi desangiz, mincha ko'p deb nolishadi. Vaholanki, dasturlash bu bir kasb va bundan ertaga siz oilangiz boqasiz va daromad qilasiz. Lekin universitetdagi 4 yil o'qib turib, hech qanday bilimsiz, bitta qog'oz bilan chiqib, yana noldan o'rganishga to'g'ri keladi. Endi dasturlashni oson o'rganishni, ya'ni osonlashtiradigan bir necha faktorlar bor. Ya'ni sizni bilim va ko'nikmalaringiz qanchalik yaxshi sizni logikangiz bo'lsa va tildan yaxshiroq bo'lsangiz, bu nisbatan osonlashtirib berish mumkin. Lekin bu super oson va juda ham tez o'rganishingizga turtki bo'lib qolmaydi. Eng asosiy narsa bu bir joyda o'tirib ko'proq dars qilishlik va bu ko'proq praktika qilish orqali o'rganish mumkin. To'g'risi, bundan boshqa oson va yengil usullarini bilmayman.